Mashina bosib ketmasin deb to'xtadi. Ha. Yo'lni o'rtasida o'tiribsiz-ku. Namangan viloyatida o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davomida Uychi Namangan avtomobil yo'lida mast holatdagi fuqaro qatnov qismida qarovsiz yotgani aniqlandi. Qayerda yashaysiz? Uychida? Nima qilib yuribsiz bu yerda? Ichib olib yo'lni chekkasida o'tirishingizni qarang. Chekkasi ham emas, salkam yo'lni o'rtasida o'tiribsiz. Sizni mashina bosib ketsa nima bo'ladi, amaki? Farzandlaringiz bormi? Yoshingiz nechida? Qayerda spirtli ichimlik ichdingiz? Sadece Shu yerda ichdingizmi? Yo'lni o'rtasida o'tirganingizda? Ha, hozir birorta haydovchi ko'rmay bosib ketsa nima bo'ladi? Ha? Kabam. Nimami? Kabam. Tushunmayapman so'zlaringizga. Qarang, qarang. Qarang. Hurmatli fuqarolar, spirtli ichimlik ta'sirida yo'llarda harakatlanish hayotingiz uchun xavf tug'dirishini unutmang. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.